Akalar, diska nima deyapti? Optra 13 размер da 150 dollardan kelib qo'ydirib ketinglar. Damas, Matiz, Titus akalarimizga 150 dollar. Kelasiz, diskangizni berasiz, 100 dollar berasiz, qo'ydirib ketasiz. Damas mashinamizga to'rtta Goodrid ballonlarimizdan qo'yib установка qilib berdik. To'rtta yo'lli bo'ladi. G'irrali, to'rtta fasli ketadi. 175 ga 70 13 original sifatli ballonlarimizdan chiroyli qilib qo'yib установка qilib berdik. Kimga shunaqa diska, ballon sohasida xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilib kelaverasizlar. Ishlaringiz sifatli, arzon narxlarda chiroyli qilib bitkazib beramiz. Kelaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida joylashgan Kaptarli bozor. Yangi desalar, yangi рабочий desalar, рабочий diska ballonlarimiz bor. Chiroyli qilib qo'yib, установка qilib o'rnatib beramiz. Sog' bo'linglar.